Assalomu alaykum, hurmatli talabalar va tinglovchilar. Biz sizlar bilan qurilish konstruktorlar fanidan navbatdagi onlayn dars mashg'ulotini boshlaymiz. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi po'lat sartamenti, metal konstruksiyalarni hisoblash asoslari. Bugungi mashg'ulotimizni quyidagi reja asosida olib boramiz. 1. Po'lat sartament haqida ulug'iy ma'lumotlar. 2. Po'lat yuzalar, burchakliklar, qo'sh davrlar, shvillerlar va trubalar. 3. Listmon po'latlar, yupqa listli, qalin listli, universal, egib tayyorlanadigan yuzalar. 4. Chuzilishga ishlatiladigan elementlarni hisoblash va 5. Markaziy siqilishga ishlatiladigan elementlarni hisoblash va egilishga ishlatiladigan elementlarni hisoblash. Binolar shotlarining metal konstruksiyalar asosan zavodlarda tayyorlangan maxsus kesim shakliga ega prokat profillerden kabul kıldı. Ölçemleri, şekli, geometrik karakteristikası, metalin tavsifi ve bir metr uzunluğu bu içe massas kursatılgan pulat profiller hakkındaki malumatlar toplamı, pulat sartamin dikkatler. Pulat konstruksiyalar tayarlaş için boşlangıç elemin pulat prakatlar kısablanan. Prakatlar yoyuk, po'lat list yoki har xil kesimli profillar ko'rinishida ixtisoslashgan zavodlarda davlat standarti asosida ishlab chiqariladi. Qurilish konstruksiyalari sifatida ishlatiladigan prokat po'lat ikki guruhga bo'linadi. Birinchisi po'lat listlar, ular yupqa va qalin va profilli po'latlar, burchaklik, shvilli, qo'sh davr, tavr va hokazolardan iborat. Demak, qurilish amaliyotida eng ko'p qo'llaniladigan po'lat elementlarining kundalang kesim yuzalari. Mana burchaklik, teng yonli burchaklik, yonlari teng bo'lmagan burchaklik. Shvillir, qo'sh davr. Qo'sh davr ikkalasi demak tokchalari, enli va ensiz tokchalari, qo'sh davrlar mana po'lat listlar, trubalar va profillar. Demak, mana bu yerda ham aynan o'sha standart asosida ishlab chiqariladigan po'lat profillar, prokatlarning rasmlari ko'rsatilgan. Prokat po'lat listlar. Prokat po'lat listlar yupqa va qalin qilib ishlab chiqariladi. Qalin listlar standartga muvofiq turdan 160 mm qalinlikgacha bo'lishi mumkin, ammo qurilish konstruksiyalari uchun qalinligi 40 mm'dan yuqori bo'lgan po'lat listlar deyarli ishlatilmaydi. Qalinligi 26 mm'gacha bo'lgan po'latlarning qalinlik bo'yicha yuzalari 1 mm'dan, undan yuqorisi 2 mm'dan va 10 mm qilib belgilangan. Ya'ni qalinligini o'zgarishi. Ularning uzunligi 12 mm'gacha bo'ladi, ammo 6 mm uzunlikda ishlab chiqarish tejamli hisoblanadi. Po'lat listlarning eni 600-3600 millimetrini tashkil qiladi. Konstruksiyalarni tayyorlashda ortiqcha chiqindilar bo'lmasligi uchun list eni 1000 mm'gacha bo'lsa o'zgarish 50 mm'dan, eni 1800 mm'gacha bo'lsa o'zgarish 100 mm'dan qabul qilingan. Qalin po'lat listlar asosan har xil yaxlit devorli sig'imlar, apparatlar, to'sinlar, ustunlar tayyorlash uchun ishlatiladi. Yupqa list po'latlar 0.2 nurbadan 3.9 mm'gacha qalinlikda, eni 60'dan 2000 mm'gacha va uzunligi 1200'dan 5000 mm'gacha qilib ishlab chiqariladi. Bunday po'lat listlar asosan tegma profillar tayyorlashda, tomlarni yopishda qo'llaniladi. Universal keng enli po'lat prokat maxsus davlat standarti bo'yicha qalinligi 4'dan 60 mm'gacha, eni 200-1050 mm'gacha, uzunligi ise 5000-18000 mm o'lchamlarda ishlab chiqariladi. O'rama po'lat listlar qalinligi 10 mm'gacha, eni 200'dan 2300 mm o'lchamlarda ishlab chiqariladi. O'rama po'lat listlar asosan yupqa devorli qurilmalarning rezervuarlar, bunkerlar va gazogildirlar qurishda ishlatiladi. Burchak profillar, burchakliklar. Burchakliklar
da foydalanıp her türlü kuruluş konstrüksiyonlarını yığış mümkün. Cümleden yokma firmalar asosan burçakliklerden teyirlenmeli. Burçaklik sertaminde standartlaştırılgan ve şaklige karak iki kıl buladı. Tinyonlu ve tinyonlumaz burçaklikler. Kesim 1-1,5 santimetre kvadrat bulgen küçük burçakliklerden tortu. 140 santimetre kvadrat bulgaça bulgen yirik burçaklikler işlep çıkarıladı. Sanoatda burçaklıklar sertamin 70 kılını təşkil edir. Tinyalı burçaklıkların kalınlığı üstüvarlık şakliden, yani ininin kalınlığı nisbatı 17 kılı bilgilenadi. Pancara simon kuruluş konstruksiyon terörüştü asasan burçaklıklar işletilir. Demek burçaklıklar 12 metre uzunlukta prakatlanadı. Hatta özellikler yirik ölçemli burçaklıklar içip çıkarışta kullanılmadı. Eğer tin yolu burçaklık kursatılgen bulsa, yozu 50 voltte kopetirilgen bir şeklinde birilir. Eğer tin yolumuz burçaklık buladıgen bulsa, 70 kopetirilgen 45 kopetirilgen 5 yozu bulan fadalanır. İkere kolda ham ahirge rakam kalınlıkını fadalanır. Şviller ve kuştavurlar. Şivillerler, ilgilişke işlevçi kuruluş konstruksiyası sıfatı yakke yığma halde işletilirdi. Bu ileme küçü ustuda işlevçi üstüller teorileşte ham şivillerlerden koydulardı. Şivillerlerinin numeri santimetre hesabı da uzunin balandiyge maskalı bilgilendi. Mesela, şiviller numeri 30'nin balandiyge 30 santimetre teng bo'ladi. Yirik ölçamlı şiviller divarının kalınlığı üstüvarlık şartıdan T taksim H takriban teng bo'ladi, 1:50 nisbatda belgilanadi. Ayrim shvillerlarning aniqrog'i 14-24 gacha bo'lgan shvillerlarning tovchalari ikki xil prokatlanadi. Sanoatda ishlab chiqarish chiqarilgan shvillerlar 13 metrgacha uzunlikda tayyorlanadi. Bu ilama zo'r qishga ishlovchi juft shvillerlardan ustunlar tayyorlanadi. Qush davrlar. Asosan egilishga ishlovchi qurish konstruksiyalarida ishlatiladi. Şivillerlerge uşak kuştav rakamı ham santimetre hesabıda uzunun balanlığını bilgileydi. Sarta mindar cadvarda ondan 60 kaça bulgen kuştavrlar kırdırdı. 18-30 aralığındaki kuştavrlar tokçası 2 kalınlıkta prakatlanırdı. Yeri kuştavrlarda divarlarının kalınlığı balanlığına nispata T taksım H, takriban 1 taksım 55 kalı birgilendi. Oddi kuştavr tokçaları yeni katta bulmagalligi sebeple ular ikkita y bo'yicha ustuvorlik ham ta'minlanadi. Shuning uchun bo'ylama zo'riqish ostida ishlovchi konstruksiyalar yig'ma juft qush davrlardan tayyorlanadi. Yig'ma profillar. Yig'ma profillar iqtisodiy hisoblarga qaraganda yig'ma profillardan foydalanish mehnatni metalni 10% tejash imkonini beradi. Hozirgi vaqtda buyurtmaga asosan har xil kesim shakliga ega bo'lgan 20 profillar tayyorlanmoqda. Burchakli shaklida bo'lishi mumkin. Shviller shaklida, S shaklida yoki bo'lmasa mana bunday har xil shakllarda buyurtmaga asosan tayyorlanadi. Igma profillar qalinligi 2.16 mm, eni 80-1600 mm bo'lgan po'lat dislardan maxsus moslamalarda egish yo'li bilan tayyorlanadi. Metal konstruksiyalarda qo'llaniladigan yoyma po'lat ikki guruhga bo'linadi. Yupqa va qalin varaqsimon po'latlar. Ma'lumki, po'latning plastikli holatga o'tishi diagrammada o'quvchanlik diagrammasi o'tgan darsda ko'rib o'tganmiz. Diagrammada o'quvchanlik chegarasidan boshlanadi. Ba'zan konstruksiyaning faqat elastik holatda emas, balki o'quvchanlik holatida ham o'tib ishlashiga ruxsat etiladi va hisoblanadiganda hisoblashlarda bu omil e'tiborga olinadi. Plastik deformatsiyalarni cheklash maqsadida chuzilishga ishlaydigan element materialning elastik ishlash chegarasi bo'yicha mustahkamligi quyidagi formula orqali aniqlanadi. Bu yerda N hisobiy kuch, AN
Elementin kundalan kesim yüzası R-Y element materialning o'quvchanlik bo'yicha hisobiy qarshiligi gammasi ish sharoitini inobatga oluvchi koeffitsient. Bu formula asosida chizilishga ishlatgan elementlar hisoblanganda material elastik holatda ishlashi ta'minlanadi va atomlar o'zaro bog'lanishini o'zgarishi bo'lmaydi. Markaziy siqilgan elementlar birinchi guruh bo'yicha mustahkamlikka va ustuvorlikka hisoblanadi. Markaziy siqilishga ishlatgan kalta sterjillar o'zini markaziy chizilishga ishlatgandek tutadi. Shuning uchun kalta sterjillar quyidagi foyda bilan hisoblanadi. Demak, kalta sterjillar xuddi chizilishga ishlatgan elementimiz kabi hisoblanadi, lekin markaziy siqilishga ishlatgan egiluvchan va kundalang kesim o'lchamlarining uzunligiga nisbati b·l·1·6 bo'lgan sterjillarning o'zi ustuvorligi quyidagi foyda bilan hisoblanadi. Demak, bu yerda boyagi birinchi formula bilan farqli ravishda fi qo'shilgan. Bu bo'ylama egiluvchanlikni e'tiborga oluvchi koeffitsient. Buni qiymatlarini shartli egiluvchanlikka nisbatan olinadi va uni qiymatlari sizlar olishni materiallar qarshiligi kursida to'liq tanishgansiz. 3ta holatda shartli egiluvchanlikka nisbatan hisoblanadi va topiladi. Mana shu bugungi mavzumizning qisqacha tafsiloti mana shulardan iborat bo'lib, takrorlash uchun savollar keltirilgan. Ushbu savollar bo'yicha tushunmagan joylaring bo'ladigan bo'lsa, har doimgidek Telegram kanali yoki fanimizning modul tizimidagi bo'limi orqali murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.